O'zgacha kayfiyat, go'zal va samimiy tilaklar, yorqin xotira, bir umrlik esdalik qalb so'zlari kamina boshlovchingiz Mashhura bilan. Assalomu alaykum. Tabassum opa, o'zingizmisiz? Ha, o'zimmi? Yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Rahmat. Bugungi shukronali Mashhura. kunlaringiz, ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Boringizga shukur opajonim. O'zimni tanishtirib o'tsam, ayni daqiqalarda kutilmagan qo'ng'iroq loyihasidan, yaqinimga tabrik dasturidan sizni bezovta qilib turibmiz opajon. Ijozat etsangiz, albatta, birozgina vaqtingizni olib, chiroyligina suhbatimizni davom ettirsak maylimi? Rahmat. Xo'p, bo'ladi, rahmat. Mayli. Umringizga to'lib toshsin baxt, omad, Allohdan tilaymiz cheksiz saodat, yaqinlar baxtiga bo'ling salomat. Tavallud kuningiz bo'lsin muborak, Allohimizga suyukli banda, Rasulimizga chin ummat bo'lgan sanalaringiz, yangi yosh bahorlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Boringizga shukur opajonim. Rahmat. Bugungi kun nafaqat sizni kuningiz, balki ota-onangizga ham bugungi ota-onalik baxti nasib etgan kun muborak bo'lsin. Alloh umrlarni uzoq qilib, hamisha o'ylaringizni to'g'rida duogo'yingiz bo'lib o'tirishlik nasib etsin ilohim. Rahmat, rahmat. Rahmat opajonim. Opajon, bilamiz sizni qadrlovchi mehribonlaringiz, yaqinlaringiz juda ham ko'p, ammo bugun biz orqali sizni xursand qilmoqchi bo'lgan bir yaqin insoningiz bor ekan. Aynan kimligiga taxminingiz bormi yoki o'zimiz sizga yordam beramizmi? Mayli, yordam beravering. Balkim taxmin qilib ko'rarsiz. Mayli, o'zingiz aytavering. Xo'p, bo'ladi bo'lmasam, bizga murojaat qilgan insoningiz, singlingiz, sizni juda ham yaxshi ko'ruvchi singlingiz, qadrlovchingiz Dilshodaxon bizga murojaat qilgan opajonim. Rahmat. Taxminimda o'zi qiz bor edi. Rahmat. Shu ushbu singlingizni sizga atagan chiroyli maktublarni o'qib eshittirsak, qabul qilib olasizmi? Mayli, mayli. Bo'ladi bo'lmasa, marhamat. Assalomu alaykum aziz va qalbimga yaqin, eng yaqingina opajonim. Siz menga tug'ishgan emassiz, lekin Alloh qalbimga shunday yaqin qilib qo'ygan insonimsizki, go'yo tug'ishgan opamdan ham yaqin, ham azizsiz. Sizning mehringiz, samimiyatingiz va qo'llab-quvvatlashingiz men uchun bebaho ne'mat. Har doim menga yelkadosh bo'lganingiz, yaxshi yomon kunlarimda yonimda turganingiz uchun sizga cheksiz minnatdorman. Siz men uchun nafaqat opa, balki sirdosh, do'st va qalbimning eng yaqin insonisiz. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Hayotingiz doimo quvonchlarga, baxtga va omadlarga to'la bo'lsin. Yuragingizdagi barcha orzu-umidlaringiz amalga oshsin. Har doim shunday mehribon, samimiy va nurli inson bo'lib qoling. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Bilmasdan dilingizni og'ritgan bo'lsam, ranjitgan bo'lsam, uzrimni so'rab qolaman. Shirin so'zi bilan ajralib turgan, barchani qadrlab, birdayin ko'rgan, mehri bilan boqib, mehriga ko'mgan, dunyoga tengi yo'q. Opam bor meni, jonimga jon tomor, jonimga rishta, uy joyi saranjon doim sarishta. Mehrda tengi yo'q, misli farishta, dunyoda tengi yo'q. Opam bor meni, misli oy yuzligim, g'ururi osmon, balodan tayanchim jonimga posbon. Allohim asrasin doim har qachon, dunyoda tengi yo'q. Opam bor meni, farishtalar ichra eng go'zal sanam, dunyoda ko'rmadim siz kabi opam. Qalbimning to'rida o'zingiz hakam, dunyoga tengi yo'q. Opam bor meni, baxtimizga hamisha sog' bo'lib yuring. Hurmat va ehtirom bilan singlingiz Dilshodaxon deb maktublarni yakunlagan ekan opajon. Rahmat. Rahmat, boriga shukur. Rahmat opajonim, hamisha yaqinlaringizni baxtiga sog' salomatda bo'ling. Nimaiki niyatlaringiz bo'lsa, Allohim barchasini ijobatini bersin. Rahmat katta. Rahmat, chiroyli taronalar ham siz uchun yangrab o'tadi. Dilshodaxonning iltimoslariga binoan qabul qilib olasiz. Rahmat. Bugun ko'zlaringiz chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qo'shiq ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan,
yana bir bora shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat Mas'ul opajon. ishda. Biz bilan o'tkazgan vaqtingizga rozi bo'lasiz. Allohga omonatsiz, sog' salomatda bo'ling. Xo'p, rahmat sizga ham. Xo'p bo'ladi.